Jo'jachalar. Ha, домашний ekan. Ha, mana bular ham домашний. Ikkovi ham. Mayda katta katta. Ha, buni narxi nechi pul dedingiz? 8,5. 8,5 ming, a? Bu ham 8,5 ming. Yo'q, bu 8,5 emas. Bu kattasi, ha? Ha, bu 16 ming. 16 mingmi? Ha, bu 8,5, bu 16 ming. Ha, так. Ha, bunisi quyonchalar 80 ming. Chiroyli ekan quyonchalar. Tafsirlarga qaranglar. Bular mana chiroyli tovuq ekan. Xo'rozmikan, tovuqmikan? Kaftari. Ko'chadan kaftari shlop sotyapti mana, пожалуйста. Degan joyiga. Mana qo'yanlar. Nechi pul ekan bu qo'yanlar? Keling, aka. Nechi pul ekan dada bular? Qaysi biri? Mana shular. Bular 100 ming. 100 ming, a? Mana bu 150 ming. Mana bu 200 ming. Mana bu 50 ming ham bor. Mayda. Mana bu 150 mingmi kattasi? Bu 200 ming. Mana bular 150 dan. Bu 150 ming. O bala. Mana. Sola sol ketyapti buyog'i. Sola sol ketyapti. Sola sol ketyapti buyog'i. Yosh ekan, ha. Nechi puldan bular? 15 mingdan, a? O'tkachalar ekan.